ana endi bir lahzaga menda an'anaviy biznes bor deb tasavvur qiling va tasavvur qiling men mana shu biznesimga xohlagan mahal kelsam tasavvur qiling menda do'konim borda istagan mahal, mahal, mahal de, bir kelib ketsam tasavvur qiling menga qulay bo'lgan mahalda buxgalter bilan gaplashib olsam yoki menga qulay bo'lgan mahalda ishchilarga oylik bersam bu ketishda bir haftada yo'q bankrot bo'lasan qo'shilasizmi muammo tarmoqli marketingda pul yo'qligida emas muammo shundaki ular tushunishmaydi aynan shu biznesda vaqt ko'proq talab qilinishini agar sen an'anaviy biznesda ishlasang an'anaviy biznesda ishlasang soat 6 dan 12:00 gacha, yo'q kerak bo'lsa 24 soat ishlaysan bu haqiqat men 4 soat yoki 3 soat uxlayman chunki ishlarim ko'p ularni hammasini nazorat qilishim kerak behazil ana endi tarmoqli marketing undan ham ko'p vaqt talab qiladi sizlarga bir gap aytaman tarmoqchilarning juda ham mashhur uydirmasi bor erkin ish jadvali <laughs> bu g'irt uydirma. <laughs> an'anaviy biznesda ishlasang 6 yoki 8 soat ishlaysan va qolgan vaqting o'zingniki bo'lib uy ishlaring bilan shug'ullanasan bu yerdachi bu yerda 24 soat quloqingga ana shu telefonni skotch bilan yopishtirib olishing kerak bo'ladi bu yashash tarzi bu nima degani bu bu shunday bir narsaki sen 24 soat erkin ish jadvalida emas 24 soat ishdasan degani ya'ni sen o'zingga o'zing ofissan degani <laughs> yotoqxonang bu seni ofising yoki oshxonang yoki avtobusni ichi mabodo tarmoqchi qandaydir tug'ilgan kunga borsa u ana shu yerdagi taomning mazasini ham bilmaydi bechora shu yerda ham kimgadir nimadir sotmoqchi bo'ladi bilasizmi yo unda emasmi yo yolg'on gapiryapmanmi tarmoqchi qayergadir borsa uning asosiy fikri xayoli kimnidir qo'lga tushirish nega negaki u borgan sari ovchiga aylanib boradi bu bu uning hayoti azizlar agar bu sizlarga yoqmasa bu biznesda siz omadli bo'la olmaysiz bu shunaqa hayot tarzini talab qiladi bunga yaxshigina motivatsiya kerak zavq kerak men hozir mana shu lahzada birinchi marta o'zimning ortimdan kimnidir yozdirganim esimga tushdi topdim shunaqa bir ruhiyat olganman shunaqa bir mag'rurlanganman axir bu ham bir lazzat-ku. bu ishni qilish uchun odamga qandaydir bir boshqacha ilhom kerak bo'ladi men nima demoqchiman men ait ki bu yerda asosiy resurs bu sening vaqting agar kimdir kelib uning ishi yurishmayotganligini aytsa men sizlarga kafolat beraman u judayam kam vaqt ajratyapti undan ishni qanday olib borayotganini so'ramang siz shunchaki kundaliging qani ish jadvalini ko'rsat deng u esa qanaqa kundalik qanaqa sjadval sizni ishontirib ki. u umuman vaqt ajratmayapti u shunchaki men ishlayapman deb o'ylayapti <laughs> aksariyat odamlar nima deb o'ylashadi bilasizmi agar men shartnoma tuzgan bo'lsam demak men ishlayapman odamlar shunday deb o'ylashadi ha men haligi shartnoma tuzdim-ku, demak men endi de tarmoqchiman hozir <laughs> men sizlarga gapimni isbotlab beraman mana qarang qachon siz oxirgi marta uchrashuv tashkil qilgansiz esimda yo'q juda yaxshi keyingisi o'zimni xuddi birinchi sinflarga dars o'tayotgan ustozdek his qilyapman ho'p davom etamiz sizchi siz qachon oxirgi marta uchrashuv tashkil qildingiz bir oy oldin bu juda yam uzoqku sizchi ancha avval qachon ancha avval sanasini aytingв <laughs> o'tirib olib meni aldayapsiz a siz ancha avval dedigizku endi esa o'tgan kuni deyapsiz <laughs> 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 uning o'zini esida yo'q qachon oxirgi marta uchrashuv qildingiz qancha vaqt o'tdi oy yarim oymi yaxshi Sizcha qachon yigirmanchi bir oy avvalmi A, bugun a, bugun 20. demak kecha yaxshi siz endi keldingiz hali boshlamadingiz yaxshi kecha Sizcha qirolicham endi endi boshlayapsiz a? siz hozir o'tirib olib analiz qilyapsiz a? bu ishni qilaymi qilmaymi buni ko'zingiz aytib turibdi sizga shunday maslahat beraman siz tarmoqli marketing bilimlarini o'rganib olishingiz kerak kelajakda agar bu biznes bilan shug'ullanmagan taqdiringizda ham bu bilimlar sizga an'anaviy biznesda juda ham katta yordam beradi